Девчонки, yaqinroq kelinglar. Bugun Yeva Productdan zakazlarimni распаковка qilaman. Bu ozish uchun, bu miya uchun, buni отдельный история da tushuntiraman. Hozir bo'lsa kollagen haqida gaplashamiz. Kollagen o'zi nima? Yosh o'tishi bilan tanamiz kollagen ishlab chiqarishni to'xtatadi. Natijada sochlar to'kilishi boshlaydi. Eng yomoni, yuzga ajin tushishi boshlaydi. Yeva kollageni bo'lsa, o'sha tanamizga yetmayotgan kollagenni bizga chiqarib beradi. Agar taningiz har doim chiroyli, ajinlarsiz bo'lishini xohlasangiz, haqiqatdan zo'r ishlaydigan kollagen shu deb tavsiya qilaman. Keyingisi Smart Spray, как термозащита. Chigal sochlarni bittada ochadi. Sochimizni sindirmasdan dazmollarni, fenlarni issig'idan asraydi. Mehriniso shu atirni rosa maqtagandilar, aynan sizga yoqadiganidan. O'zi ham ko'chada bugun hamma nima atiringiz deb so'radi. Rostdan zo'r. Man anavi нежный atirlar umuman sevmayman. Почти yo'q, ikkita uchta demasa polkamda achchiq, o'tkir hidlarni yaxshi ko'raman. Bundoq o'tganinglarda odamlarni oldidan gub boradigan hidlar boradi odamlarga. Такой shunaqa hid ekan.